Assalomu alaykum aziz va muhtaram futbol ishqibozlari. Jahon chempionati 3-bosqich, 3-saralash bosqich bahslarini katta qiziqish bilan kuzatib borayotgan qadrli do'stlar. Borligi ko'zimiz tushmoqda, ya'ni futbolchilar 4 ajoyib. U yog'iga ham deb xo'sh Istiroqbo'sh. Hozir Abbosiz tomonga o'tdi. To'p jarima maydonchasi ichida Eldor. Hozir burchakda to'p o'yinga kiritilmoqda. Sergey! Igor! Shtilurdi! 3-golni urdi. Tugadi do'stlar. Rahmatlar aytib qolamiz. Butun